Jismoniy kuch eshakda ham bor. Somsan pulini ishladim. Sizga bo'ladi. Oyiga 6000. 4 yil institut o'qish shartmi? Endi boshlang'ich odamlar risk qilavermaydi unaqa. Risk qiladi, qanaqa jonidan o'tib ketgan, pulsizlikdan to'ygan, o'sha hayot 50 bo'lib qoladi, bilasizmi? Pichoq kelib suyakka taqaladi, o'shanaqa odamlar risk qilaveradi. Men ham shunaqa edim. Hozir unaqa emas. Hozir o'ylab ish qilasiz, chunki har bitta shapaloq qimmatga tushishi mumkin-da. Hamma udar menga kelsa mayli. Prosta men pul topa olmay qolsam, oilamga ham ta'sir qiladi bu narsa. O'sha tomoni bor. U tomoni bo'lmasa risk qilaverasiz. Mana oldin oddiy misol mashinada 200, 210, 220 ham yurardim tezlikda. Ha, unaqa yo'q. Shu 150 ga bordim, sekin-sekinlashaman. Chunki o'ylayman-da bu yo'qni. Chunki hozir menga nimadir bo'lsa bo'ldi, ketdi. Oila pulsiz qoladi, karyera tugaydi, dushmanlarga plyus bo'ladi, bo'ldi shu. O'sha men endi men sohani boshlayotgan paytimda juda mana shunaqa gaplar ko'p bo'lgan. Sanga qaytdi, ana boyi bolalar zo'rg'a eplayapti. Nimaga u? Hech qanaqa boyi bolasi, kambag'alli bolasi degan narsa yo'q bu hayotda. Bo'lmishchi bolasini ham ko'rganman-da, milliarder bo'lganini, o'qiganman yo ijtimoiy tarmoqda ko'rganman. Misol uchun milliarderni, deputatning bolasini ham ko'rganman, narkoman bo'lib, bo'lmish bo'lib ketganini. Odam har doim mana hayotida nima bo'lsa, o'zini aybdor qilish kerak-da. Har doim xatoni o'zidan qidirish kerak. Xatoni o'zidan qidirsagina shu rivojlanar ekanda. Men oldin mana soham bo'yicha minus qilyapman, u bo'ldi, bu bo'ldi. Onayning bundan, men bu etuvdi menga yo o'zim strategiyamni, men bir noto'g'ri yo'q. O'zimni nafsim, o'zimni shoshqaloqligim, shukr qilmasligim, nima desa bo'ladi, o'zimga katta baho berishim, katta gapirishim, hammasi o'zim. Mana hayotimda nimaki bo'lgan bo'lsa, yaxshi ish ham, yomon ish ham hammasiga o'zim aybdor. Boshqa hech kim. Chunki bosh rolda o'zimman-da. Qanaqasiga birov aybdor bo'ladi yoki qanaqadir instrument aybdor bo'ladi. Unaqa narsa yo'q-da-ki. Bo'lishi ham mumkin emas. Bunda faktik olib qarasiz. Jismoniy kuch eshakda ham bor. Lekin psixologik aql juda kam insonda. Men somsan pulini ishladim. Sizga bo'ladi. Kuniga 200, 10 kunda 2000, oyiga 6000. 4 yil institut o'qish shart emas. Hammasi o'zingning qo'lingda, atlet. 4 yil institut o'qiydigan odamlarni bitta narsaga o'xshataman, nima? Mana yosh qizlarga o'xshataman. Yosh qizlar yigitiga qanaqa qaraydi bilasizmi? Doljinday qaraydi. Institut o'qiganlarni ham shunaqa o'xshataman. Чтобы men diplom olsam, o'sha diplomim menga doljin. Hayotda muvaffaqiyat olib kelishga, katta oylik, luxury hayot olib kelishga doljin deb o'ylashadi-da. Juda noto'g'ri narsa, juda. Chunki o'sha diplomgacha harakat qilib bo'lishadi-da, energiya qolmaydi. Tushunasizlarmi? Hayot bor-ku. Nima desa bo'ladi, energiyaga boy bo'lish kerak, mana sarguzashtli bo'lish kerak. Mana oddiy misol, mana ishga boriladi, uyga kelinadi, ishga boriladi, uyga. U sug'ur kunida mana misol uchun meni hayotim mana kecha uxladim. Kechadan 6 kun dachada edik. Hozir mana bugun uxlamadim, pul ishladim. Akamiz bilan video olamiz. Ertaga bilmayman yanaqa. Hayot sarguzash, qiziqarli. Odam ishtiyoqini uyg'otadi. Mana shunaqa sohada ishlash kerak odam. O'zini sohasidan kayf qilmasa, u darim kerak emas-da. U soha ishlab, buning uchun energiya sarflab. Pul odam uchun ishlash kerak. Mana pul ishlaymiz biz. To'g'ri. Psixologik travma bo'ladi bizada. Mana bizani oddiy ishchilardan farqimiz bitta narsada. Mana oddiy ishchilarni ko'rsanglar usti kir bo'ladi, to'g'rimi? Usti kir bo'ladi, dam olib yotadi miyasi. Men 100% javob beraman, shunaqa insonlar. Bizada mana ustimiz yaltiroqda, yashashimiz zo'r, komfort bor, lekin miyamiz chang bosib ketgan. Tushunasizlar, miya qiylanadi bizda. Farqimiz oddiy insonlardan shunda. Biz aqliy mehnat qilamiz, ular jismoniy. Shu bo'ldi. Yana bitta farqi bor, aborotda ham. Jismoniy mehnat qilib oyiga 6000, 7000 topish, bilmadim, neriyani yo'q. Qiyin juda. Chet elda bo'lishi mumkin, O'zbekistonda endi bilmadim. Bu sohada yurib, aqliy mehnat orqali pul topishni o'zi tushunib olgan insonlar bor-ku.
hech qachon birovning qo'liga qaramaydi. Chunki o'zini qo'lidan kelishini, o'ziga bo'lgan uverенность oshadi, o'ziga bo'lgan ishonch oshadi. Qanday o'ziga ishongan odam, qo'rqmaydigan odam birovning qo'liga qaraydi? Hech qachon qaramaydi. Hech qachon. Bu qarashini ham menimcha keragi yo'q. Hamma narsa ixlosda. Qorin to'qlash kerak. Somsa. Somsa time.